Bismillahirrahmanirrahim. Tarkib dersimizden navbatdagi 10-chi darsimizni boshlaymiz. Birinchi jumla Salimun yadhaku va akhuhu yabki. Salim kulyapti va uning ukasi yig'layapti. Salimun gap boshida ism kelganligi uchun mubtado. Yadhaku fe'l muzori. Fe'l ichida huwa fa'ili bor. Fe'l fa'ili bilan birgalikda jumla xabar. Demak, jumla mubtadoning xabari. Vav atf. Ahuhu izofa hamda mubtado. Yabki fe'li muzori. Huwa degan fa'ili ichida bor. Fe'l fa'il qo'shilib ikkalasi jumla fi'liyya bu xabar bo'lyapti. Ana endi vav teng bog'lovchi edi. Bu yerda ism bilan boshlandi. Ismi jumlani ismi jumlaga bog'layapti. Demak, vav atf mana bu ismi jumla ma'tuf. Mana vavdan oldingi ismi jumla ma'tufun alayh. Tushunarli? Ana endi keyingi gapga o'tamiz. Lima tadhaku ya Faridu? E Farid, nima uchun kulyapsan? Li harfi jar. Ma majrur. Jar majrurga mutaalliq kerak. Tadhaku fe'liga mutaalliq bo'ladi. Tadhaku fe'li muzori. Fa'il kerak, demak fa'ili ichida turibdi. Anta degan fa'ili bor. Ya harfi nido. Harf bu. Ana Faridu munodo. Shu o'rinda limadagi ma'da nima uchun deb tarjima qildi-ya? Aslida li uchun degani va ma nima degani. Lima hosil bo'ldi. Bu yerdagi alif qayerga ketdi deyilsa, ko'p ishlatilganligi uchun alif tushirib yuboriladi. Ya'ni lima nima uchun degan so'z arab tilida ko'p ishlatilganligi uchun alif tushirib yuboriladi. Ana undan keyingi gapimiz lima yadhaku hadal waladu. Nima uchun kulyapti bu bola? Lima li harfi jar ma majrur. Yadhaku fe'li muzori. Fa'ili demak kulyapti kim? Bu. Mana fa'il haza bo'lyapti. Demak bu fa'il raf o'qilardi-ku. Bu mahallan raf deb e'tiborga olamiz. Va al waladu bu hukmiy sifat. Buni i'robi mana bunga o'tyapti va to'rtta narsada bir xil bo'lganligi uchun bu hukmiy sifat bo'lyapti. Keyingi gap qum faqro iddarsa. Tur keyin darsni o'qi. Qum fe'l amr buyruq fe'li ichida anta degan fa'ili bor. Fa
atf harfi. İqra ma'tuf deymiz. Ma'tuf aleyh qum degan fe'l. Ya'ni iqroning hukmi xuddi qum kabi. Ma'tuf aleyh. Ha, buni ichida ham demak anta degan fe'li bor degan narsa kelib chiqadi. Addarsa maf'ul bihi. Bu gap ham tugadi. Ana keyingisi sharibtu finjanan shayan. Bir piyola choy ichdim. Sharib fe'l mozi. Demak fa'ili tu bo'ladi. O'zi bilan qo'shilib kelyapti. Finjanan maf'ul bihi. Shayan tamyiz bo'ladi. Ana endi tamyiz nimaligini tushunib olishimiz kerak. Arab tilida sanoq sonlardan keyin, uzunlik o'lchovlaridan keyin, og'irlik o'lchovlaridan keyin turli xil idish, turli xil hajmdagi va turdagi idishlardan keyin kelib, idishni ichida nima borligini bildirib kelgan ism tamyiz deyiladi. Shuni aniqlab keladi, piyolani ichida nima borligini. Go'yoki ichdim bir piyola, nima u? Suvmi? Choymi? Sutmi? Shuni aniqlab bergan narsa tamyiz bo'ladi. Aniqlanib kelinayotgan mana bu idish mumayyaz deyiladi. Mumayyaz. Demak, bu buni ichidagi nima borligini aniqlab kelyapti. Tamyiz har doim tanvinli holatda va fathali bo'ladi. Nasb va nakra holatda bo'ladi. Ana undan keyingi gapimiz ishrob hada shaya. Bu choyni ich. Demak, ishrob fe'l. Fe'l bo'lganda ham amr fe'li, demak ichida anta degan fe'li bor. Hada buni deb aytayapti maf'ul bihi. Ana undan keyin hazadan keyin alif lomli ism kelganligi uchun buni hukmiy sifat qilamiz. Mana bu maf'ul bih mahalla nasb shuni i'robini shaya olyapti. Keyingi gap ayna kurati ya ummi. Qayerda koptogim ey onam? Demak gap boshida ayna kelyapti, undan keyin ism. Bildikki, demak bu xabari muqaddam. Kurati izofa, yesi bor. Va bu mubtado muakhar. Ya harfi nido. Ummi izofa munodo. Huna bu yerda karavatning tagida ey bolam. Huna makonni bildirgani uchun zarf makan. Zarflar har doim mutaalliqqa muhtoj bo'ladi. Bu jumlani ichida fe'l bo'lmaganligi uchun kana bor deb e'tiborga olamiz. Zarfi mutaalliqi kanaga bo'lib shibh jumla.
cümle mübtedaga haber. Yani bu yerde mübteda mahzuf bugün. Demek qayerda koptogim? Koptog muannas bo'lgani uchun hiya degan mahzuf mubtado bor. U bu yerda. Endi taxta sariri ikkalasi izofa bo'lib kelyapti va zarf makon mutaallaqa kanaga bo'lib ana bu shubh jumla avvalgi shubh jumladan badal bo'lyapti. O'zbek tilida izohlovchi bu yerda deb qo'ysa ham bo'lardi. Lekin bu yerda da mavhumlik bor. Bu yerda yoki u yerda desak mavhumlik bor. Karavatni tagida bu yanada oydinlashadi, aniqlab beradi. Shuning uchun badali mutobiq bo'ladi. Aslida ikkalasi bitta joy. Ya harfi nido valadi izofa bo'lib munodo bo'ladi. Ana 10-dars nihoyasiga yetdi.